Mavzudan uzoqlashmaymiz. Bugun jazoni ijro etish joylarida amalga oshirilayotgan ishlar, xodimlarning xizmat faoliyati hamda tizimda qonunchilikka rioya etilishi holatlarini o'rganish maqsadida Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili, ombudsman, hukumat vakillari va boshqalar Navoiy viloyatidagi jazoni ijro etish muassasalarida bo'lishdi. Xo'sh, mahkumlarni bugun ishga jalb qilish va muassasada tashkil etilgan ishlab chiqarish korxonasida vaziyat qanday? Bular haqida Shiringul Asoyeva xabar qiladi. Songi yillarda Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili ombudsman, hukumat vakillari hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillaridan iborat ishchi guruh tomonidan jazoni ijro etish muassasalari faoliyati tahlil qilinib, takomillashtirish yuzasidan tegishli taklif va tavsiyalar berib borilmoqda. Ana shu kabi ishchi guruhning navbatdagi manzili Navoiy viloyati bo'ldi. Bunda ular jazoni ijro etish muassasalarida mahkumlar uchun yaratilgan sharoitlarni yaqindan o'rganishdi. Dastlab mehmonlar Navoiy shahrida joylashgan 4-chi sonli jazoni ijro etish koloniyasida bo'lib, mazkur koloniya huzuridagi ishlab chiqarish korxonasiga ishga jalb etilgan mahkumlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar ko'rgazmasini ko'zdan kechirishdi. Jazo muddatini o'tayotgan shaxslarning yashash sharoitlari, ularga tibbiy yordam ko'rsatish uchun yaratilgan imkoniyatlar va boshqa maishiy xizmatlar ko'rsatish binolari bilan yaqindan tanishishdi. 2020-yilda Jinoyat ijro kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgandi. Demak, mahkumlarni, yaqinlari bilan ularning oila a'zolari bilan muloqoti, uchrashuv vaqtlarini ko'paytirish bo'yicha imtiyozlar kiritilgan. Shu jumladan mana pandemiya sharoitida qanchalik yaqin oila a'zolari bilan ko'rishish masalasi. Bu jarayonlarda ham mana ko'zimizdan ko'rdik, video telefon orqali, so'zlashuv orqali imkoniyatlar yaratilganligi. Jazoni ijro etish joylarida amalga oshirilayotgan islohotlar, xodimlarning xizmat faoliyati hamda tizimda qonunchilikka rioya etilish holatini o'rganish maqsadida kelgan mehmonlar shu kuni Navoiy shahridagi 11-chi son jazoni ijro etish koloniyasi huzuridagi turma uchastkasida hamda Qiziltepa tumanida joylashgan 5-chi son jazoni ijro etish koloniyasida ham bo'ldi. 11-chi son jazoni ijro etish koloniyasi qoshidagi ishlab chiqarish korxonasida tayyorlangan mahsulotlar sifati va bejirimliligi bilan mehmon vakillarda katta qiziqish uyg'otdi. Ishchi guruh a'zolari tomonidan mahkumlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ta'lim olishi va tarbiyaviy tadbirlar samaradorligi savol-javob tarzida atroflicha o'rganildi. Hozirda jazo o'tash davomida menga mana shu ma'muriyat xodimlari tarafidan o'rgatiladigan hunarmandchilik olib borilayotgan mana ommaviy tadbirlarda o'zimga yarasha xulosa chiqardim. Mana jazo muddatining tugashiga ozgina vaqt qolganiga qaramasdan o'zimga kerakli hunarni, o'ymakorlik hunarchiligini o'rganib oldim. Tadbir doirasida mahkumlar bilan sayyor qabul tashkil etilib, ularning murojaatlari tinglandi. Muammolarni hal etish yuzasidan mutasaddi rahbarlarga aniq topshiriqlar berildi. Muxtasar aytganda, bu kabi o'rganishlar koloniyalarda qonunchilikka rioya etilishini ta'minlash, mahkumlar uchun yaratilgan qulayliklarni yanada yaxshilashda muhim ahamiyat kasb etadi. Shiringul Asoyeva, Sejur Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.